Bu inson baliqchi Xolmat aka. U uzoq yillardan beri baliqchilik sohasi bilan shug'ullanib keladi. Uning jamoasi ko'p yillik tajribalarga ega bo'lgan baliqchilardan iborat. Uning baliq yetishtirish maydonlari bir necha gektardan tarkib topgan. Xolmat aka uzoq yillik tajriba va ko'nikmalar asosida yuqori natijalarga erishgan. Baliq yetishtirish texnologiyalari, oziqlantirish ratsionlari kabi sohaviy bilimlarni chuqur o'rgangan. So'nggi yillarda iqlim o'zgarishi munosabati bilan Xolmat aka baliq kasalligidan aziyat chekmoqda. Baliq kasalliklarining ham turlari ko'p bo'lganligi tufayli ularni davolash ham turli yondashuvlarga asoslanadi. Aynan shu holatlar ko'pgina baliqchi fermerlarning og'riqli nuqtalaridan biri bo'lib kelmoqda. Shunday kunlarning birida Xolmat akaning ko'llarida ma'lum bir miqdorda baliqlar kasallanib, suv yuzasida sust harakat qilayotgani, hatto ayrimlari nobud bo'lgani ma'lum bo'ldi. Ushbu kasallangan baliqlarni olib sinchkovlik bilan ko'zdan kechirilganda baliq terisida yaralar hosil bo'lgani, teri va qanotlar qon dog'li holatlari kuzatildi. Xolmat aka ushbu holatga aniqlik kiritish uchun zamonaviy texnika va texnologiyalarga asoslangan baliqchilik ilmiy tadqiqot institutining laboratoriyasiga olib borishga qaror qildi. Buning uchun kasallangan baliqlardan hamda havza suvidan tahlil uchun namunalar olindi. Baliqchilik ilmiy tadqiqot instituti Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida joylashgan bo'lib, baliqchilik sohasiga ilmiy yondashuvlar asosida faoliyat yuritadigan, zamonaviy texnika va texnologiyalarga asoslangan hamda sohaga ilmiy yondashgan olimlar bilan tarkib topgan institutdir. Xolmat aka keltirgan namunalar laboratoriya sharoitida maxsus tahlillar natijasida baliqlarni argulyoz nomi bilan atalgan parazitlar bilan zararlangani aniqlandi. Ushbu parazit xalq tilida baliq kanasi yoki baliq biti deb ham ataladi. Argulyoz paraziti uchun chuchuk suvda yashovchi karplar oilasi turlari bu eng qulay muhit bo'lganligi sababli karp baliqlarida ko'plab uchratish mumkin. Argulyoz bilan zararlangan baliqlarda viruslar, bakteriyalar va zamburug'lar tomonidan ikkilamchi infeksiya keltirib chiqarishi mumkin. Bu esa baliqlarning ommaviy o'limiga olib keladi. Kasallangan baliqlar terisida yaralarning hosil bo'lishi va sust harakati belgilari bilan namoyon bo'ladi. Barcha baliqlarda umumiy simptomlar, teri va qanotlarida ham qon dog'li holatlar kuzatiladi. Og'ir kasallangan baliqlarning butun tanasi bo'ylab, ayniqsa qanotlari va bosh qismi qizg'ish ko'rinishga ega holat ham kuzatiladi. Xalqimizda kasalni davolagandan oldini olgan yaxshi degan naqlga mos kelgan holda Baliqchilik ilmiy tadqiqot institutining ixtiyopatologiya laboratoriyasi mudiri Xolmat akaga argulyoz parazitlaridan qutulish hamda oldini olish uchun tayyorlangan maxsus qo'llanmalarni berdi. Ushbu jarayon natijasida Xolmat aka